Salom do'stlar, bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerakli bo'lgan programmalardan birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programmani siz bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagi silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ushbu programma juda ham qiziqarli. Hozir buni o'zlaringiz ko'rib guvohi bo'lasizlar. Qani unda videomizni boshlaymiz. Xo'sh, programmani ochamiz. Programma ochganimizdan so'ng mana bu belgichalarni surib qo'shib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu yerdan xo'sh, mana PowerShadowga kiramiz va belgichani surib razreshet qilib qo'yamiz. Bunisini ham xuddi shunaqa qilib qo'shib qo'yamiz. PowerShadow belgichani suramiz va razreshetni bosamiz. Mana bu yerda razmetka bor. Razmetkada har xil ikonkachalarni to'g'rilashingiz mumkin. Mana hozir kirib ko'rsataman. Mana kirganingizdan so'ng ikonkachalarning stili va shunga o'xshash ikonkalar bilan shug'ullanadigan joyi. Mana ko'rishingiz mumkin. Xo'sh, bu yerda svetlarni to'g'rilashimiz mumkin. Mana bu tepada turgan ko'k yoki oq yoki har xil ranglarda chiqadigan telefonlarda o'shalarni to'g'rilashimiz mumkin. Mana xo'sh, temniy rejimni o'chirib qo'ysak, oqaradi. Bu yerdan biz xohlagan rangimizni qo'yishimiz mumkin. Masalan, qizilni qo'yib ko'ramiz. Mana ko'rib turganlaringizdek, qizil fonga o'zgardi. Tepadan chiqib keladigan xo'sh, bar mana shu rangda bo'ladi. Xohlagan svetga o'zimiz yoqtirgan rangga o'zgartirishimiz mumkin. Mana ko'rib turibsizlar, qizil qildik belgichalarni. Xo'sh, bu yerdan tekstini o'zgartirishingiz mumkin yoki xo'sh, boshqa ranglarni ham, xullas tepadan chiqadigan barni xohlagan joyini, rangini o'zgartirishingiz mumkin. Mana o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, mana tepada xo'sh, belgichalar qizil, pastda ko'k fon bilan chiqdi mana. Xo'sh, bu yerdan hozir stilni o'zgartiramiz, stilga bosamiz va xohlagan birorta bir stilni tanlaymiz, ya'niki shaklini. Mana ko'rib turganlaringizdek, qaysi shaklni tanlasak, o'sha shaklga o'zgaradi. Xohlagan birortasini tanlab, o'zimizga yoqqan birortasini qo'yib qo'yishimiz mumkin. Mana endi ko'ramiz qanday ko'rinishga kelganini. Mana ko'rib turganlaringizdek, yurakcha shaklida qizil formada chiqib keldi. Xo'sh, qizil uncha rangi ochiq bo'lmaganligi uchun sariq qo'yib ko'ramiz hozir. Mana sariq rangda ajoyib ko'rinishi kerak. Mana azizlar, ko'rib turganlaringizdek, juda ham chiroyli ko'rinishga keldi. Sizning telefoningiz boshqalarnikiga nisbatan o'zgacharoq bo'lib, barchani hayratda qoldirishingiz mumkin. Juda ham qiziqarli programmalardan biri. Aziz do'stlar, ushbu programmani siz bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi.